Do'stlar, bu mashinani ko'rib tanimayotgandirsizlar. Bu Lamborghini, do'stlar. Yangi qo'shilgan Lamborghini, do'stlar. Ko'ryapsizlar, nomerlari ham Doni nomerlarida, vaqti imba, imba, vo, do'stlar. Mana bu yerda bizda bizani kollektiv kutyapti, prosta 5 yillik kollektiv. Hamadan menga salom. Salom, salom. Kollektivimizda molla ham bor, do'stlar. Lamborghini o'tirib, bari ham shuni ko'rmayman deb o'yladim. Endi Jiguli'da chinakaroq bo'lmasin, tam bo'lmasin. Do'stlar, men futbolka ko'raman. Salom, salom. Zo'rlar sig'dirdim, ne? O'rtoqlar, o'zi bu futbolkani men 1 oy oldi olishim kerak. Bu Turkiyaga yetib bordi. Yo'q, yo'q. Beysiga, beysiga eng qizig'i Turkiyaga yetib bordi. Beysiga eng qizig'i Italiyaga teskari kelib chiqardi aytmaganimda farq. Farqi qancha sizga? Farqi bor teskari. Eng muhimi qalb ko'zda. Qalb qalbda, yo'q, qalbda. Almosga qalbda, almosga. Bizga xullas do'stlar, bizga poyga, poyga ko'rib turganlardek, vaqti imbovi poyga bugun. Mana yangi qo'shilgan Lamborghini. Ishtonu bilasizki bu salafan. Osilib olib ishtoni ham bari. Ko'k ishton. Almosga o'yizda yo'q o'y, o'sha ishton. Xullas do'stlar, qaranglar, bugun biz mana ishtonni boshlaymiz. O'zing mani kim desan nima deysiz? To anaqagacha, mana bu o'zimiz bilgan Sherifgacha. Sherifgacha. Yo'q. Dalsi undan keyin avtobus avtobus bo'ldi do'stlar, albatta like bosib kommentariy yozib qoldirasizlar degan umiddaman do'stlar. Ha, biz sizlar videoni yozmayman kommentariy. Esingiz bormi kommentariy? Besiga besiga nalicha qordim, ketdi dastavki. Xayr. Voy, ana. Eski mana siz ham to'lib olasizmi besiga? Xo'sh. Tayyorsizlar, hamma remey taqdi, hamma videoni olishni boshladi. 1 2 3 kamashdan bosamiz. Ha. Davay. Abosga qo'sh, uzoq yaqin turibdi-yu. Davay, aptechkani urib olay bitta. Nima urib olay? Remey taqa bos, aptech kerak emas. Taqama, taqama remey. Ham yaxshi. Seni, seni to's kutdim. 1 2 3 Do'stlar, iloji boricha orqaroq yurish kerak, do'stlar. Bo'lmadi, meni nariga qo'tqizib yuborishdi. Besiga. Beshkani furra ham urib ketdi, bor. Voy, besiga. Bilasiz, qutur urib yubordim adashib. Amayli, atayla urdim. Qutur qo'shib pisanli bor. Qo'shib ichiribdi. Bilmadim, lekin. 395. Voy, to'xtanglar. 86. To'xtanglar, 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 to'xtanglar. Besiga to'xtang, to'xtang, to'xtang. 96. To'xtanglar, to'xtanglar. Boshqatdan, boshqatdan turmaga kelinglar. Yo'q, boshqatdan, boshqa turmadan keyin chiqib qoldim mashinadan. Voy, bilmadim. Men siz mashinani urmadimmi? Siz urmadimmi? Yo'q. Men mashina urdim sizni. Bilmadim, Donorga kim bilmadi. Mashina. Do'stlar, xullas, hamma yig'ildi, mana turibmiz. Endi uzr endi sizlarni ham anaqa bechorasizlarni aytib qo'ydim. Tayyorsizlar? 1 2 3 Akrisa, Akrisa. Birovga yomonlik qilmagin. Sen ham suni kulirganlar bor. Mana yomonlik. Ko'rdim, ko'rdim. Bu kim uchta osmonga? Kim bu? Beksiki, beksiki, beksiki. Yaxshi beksiki. Molagan zanlik. Voy, joxir, voy, ana. Mana ko'rdilarki, ba'zan anda ko'rdi, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi, Doniyorki ko'rdingmi? Birovga choq qasi o'zing uchasan. Joqoraga ham atkat imeytsi ko'rib o'tiribdilar. Voy, voy, guvoh. Doniyorki qatmaymiz bo'ldi boshqa. Men oldi nima? Qanaqasi, men oldim. Mashinam oldi, ko'tarilyaptimi, bo'pti? Tunneldami sizlar qatnashdingiz? Mebeldan o'tib ketdim. Mebeldan o'tib ketdim. Mebeldan? Besikilashamli, yetyapsin bechoralar. Bechoralar. Yo, aldayapti u, anaqada paleta beydan. Men besikka oldim deyapti. Gapirot gapini qarang-da. Ko'rdim. Biz qatnashamiz. Kirsa. Biza tunnelda. Og'a jonim, og'am, og'am. Tunneldamiz, tunneldamiz. Abbos? Asha Sherifga kelib qoldim lekin, do'y. Abbos? Chuq, chuq. Chuq? Ha. Bo'ldi. Do'stlar, bundan keyin derbi ham bo'ladi bizda, kruговой poyga bo'ladi. Abbosga birdanmi? Abbosga birdanmisiz? Abbosga keyin birdan. Derbi qanaqa edi? Derbi qanaqa edi? Uramiz, urushmi? Uramiz, da, da. Shu boshidanmi yana? Da, shu boshidan. Tramp yuri chiqdi. Abbosga. Birinchi o'xsam shuramiz, hamma zabotlar. Da, da. Mashina qanaqa ekan? Mashina yaxshi. 390 ketdim, 390 ketdim besiga. 396 chiqdi. U pralenya xato ekanligi. Da, pralenyalik. Endi besiga mana shuni bu Abbos ko'rdim, Abbos ko'rdim, Abbos ko'rdim. Qanaqasiga doim birpasga kelib olganingizni? Men sen gaz bosib ketgandim. Men mana ikkita tuning qilgan, ana bos tuning qilgan mana o'shanga bo'lishibdi. Tormoz yuribmi, lekin power uchib ketmaydi. O, mashinam oldi ko'tarilyapti. Ha, urildim, a bos to'xta, bos to'xta. Yo, bo'ldi, o'ri. Xatoga o'rin yo'q. Besga paket, paket, besga paket, paket, paket. Besga rahmat, rahmat. Paket, paket, paket. O'rda tushmayapti, lekin. Mol ekansiz, bor. Beski, men o'zimni urmadim, ko'rasiz videoda beski. Bola lekin shaharni shunday ko'rdim, oru uchib tepada. Yaxshi. Taraki videoni qo'y mashinani. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Qo'y, albatta, albatta, albatta. Hamma kadrlar qo'y. Yo'q, qizlamdi. Kelmas paytda xaroq beradigan mashina ham yo'q-da. Ko'tdi fisechkada, hech kim yo'q. Yo'lda hech kim yo'q, bari. Ha, mana qizmi?
Gurzovik asi. Jo'g'ram jinni bo'lib qolgan, do'li men nima deb aytdim. Qatta anu bilasanmi? Arenda skuter anaqa olinadi-yu, kvadrotsikl suvga o'shatdaman. Gidrotsikl. Ha, o'shman. Men ko'rimmi? O'sha oldida mana hatto Infinix tur, Infinity ona. Uch kishi odam 5 taga bo'lsa qanaqa siz uchib ketdingiz? Mana qanday bo'lsin? Ana ol tarafida Krugovoy poyga borib o'shda ko'rishamiz xolas, Krugovoy poygada. Ikkita krug bo'ladi bizda. Ha, darmaye. Bu bir foiz joni qolgan ekan, o'ynamadi. Do'stlar, 2-raund bizda Krugovoy poyga bo'ladi. Bilasizlar, buni birinchi marta o'ynayapsizlar, o'sha o'ynagansizlar, to'g'rimi? Yo, bilmaysizmi? Yo, birinchi marta o'ynayapman. Men bundan birinchi marta lekin bu qanaqadi. Qara. Blokasida. Kartani och. Polni tekshirasan-da, o'ng qo'lingdan ketasan. Offroad aylanib, mana shu qarasang, o'zi dumaloq yo'l bor, mana shu butun mana shu lake bor, mana shu lake-ga yo'l aylanilgan bo'lsa, dumaloq. Ola. Da. Shuni kiramiz, aynan. Ha, aynan mashina kirasan tepa bilan. Bo'ldi, ketdik. Anaqa bosing. Da, bos. Anaqa bos. Hamma anaqani bos. O'tiray. Anaqa. Aranji. Pfizer. Aranji Pfizer. Ah. Kim sanaydi? Jo'g'riga sanaydim. Ayt, 1 2 3 ga 1 2 3. Olib ketdim men aka. Roblox undaleydi mamu. Abbas gitar. Voy. Besi birinchi o'rinda faza ekan. Mana qayerga ketdinglar sizlar? Besi bilmadim, besi bizda nima bo'ldi? Turkiya uchib ketdik. Orqaga. Nega? Qaytamiz besi. Nega? Qayerga yurish kerak o'tdi? Besi? Ya, to'rga topdim. Sendikka to'r burchi aylanasiz deydi. Bola to'pchi so'zini ishlatgan yo'q. Qani do'moq yotib ketdi tarafdan bular. Kurgoy. Orqaga, bular. Hamma chuzib ketdi. To'r burchi aylanadi dedim. Besi polni aylanib kelamiz dedim. Lake. Kurgoy. Ola do'stlar, 1-2-3 tayyorsizlar, hamma tayyor. Hamma tayyorda. Jo'g'ri ham sanasin, Idras nima bo'lmasin? Kim sanasin? Jo'g'riga saning. Saning Jo'g'ri. 1 2 3 Ay, boshqatdan. Abbos qildi, men ketdim. Abbos. Ay, bezdagi qaraqa. Teshildi bende, balon teshildi, oni chi? Abbos qildi. Ne teshildi? Ana teshildi balon. Double S qildi. Abbos nimaga uni haqqi? Boshta. Bezga uchingizni qarang. Uchingizni qaray. Siz krizda Abbos qildi, mana shu uchirdilar. Aylanib kelmayman, shu bitta kuruq. Roblox. Farmslar. Os. Bir turli boshlayman. Jo'g'riga to'g'ri harakat, jo'g'riga davay. Sani jo'g'riga. 1 2 3 Bir-biringizni urmanglar, bir-biringizni urmanglar iltimos, bir-biringizni urmanglar. Gap shu gap. Abbos qanchu? Abbos. Mayli. O'ri qanaqasiga? Menga o'zingiz yopishdingiz-ku. Ha, o'zim yopishdim. Men qo'rqib ketdim. Tushunarli. Ertalab. Hozir qaysi frontga o'ynayapsiz, Abbos? Unutma. Chunki ketasan, Abbos. Dom yo'q, shans bor. To'g'ri ketasan, Abbos, ancha o'zi. A, bo'ldi, men yutqizdim. Aha, yutqizdim. Orqangda ketolmayman men, qatti yutqizasan. Voy, yutardimmi? Abbos, bilmadim, lekin fajr bu yurishing bo'lsa, birday bo'lsa ham yutqizarding, lekin. Ha, to'g'ri. Biz itarish bo'lmasan. İtalyan bir uçurmanı basın. Yaxşı besteki. Yaxşı besteki. Bu güçsüz mü besteki? Kaçtı. Paçtı hesaplamayın, güçsüz hesap. Sağ ol. Kılıp kaldım.
Sağ ol bir eski kişi. Sağ ol Bales. Kılıp kaldım. Sağ ol Bales. Maile maile değil anne bana kırdı işte. Gürgüt gibi çıkıp kalıp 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 Toktaylam, bunu kılamız. Kilise çındım. Bunu kılamız. Bile korda yolla acıladı bu mu yaptı? Rastlarım var. Ben kartan uçurup koygen ben de. O nesine yapsın? Ya Mitchell hoş dostlar. Karoçi bitti. Mitchell diyen op havası var. Tutman bu şişlerse görmeydi. Ben olamam onu. Hoşan da olamız. Ben maşinam tıkılıp aldım. Ben tuşla okuruyor buldum o. Ya qatta mana hozir yo'lda turaman. Bir joringa bor. Kartani yo'q qorsam. Bir joringa. Apiga bor bir joringa. Ya bela to'g'rilagani kelyapti. Bela. Kiraymi deb shuyapti. Mayli lekin doni men. Yursangiz bo'lardi, eski yurmaysiz, turibsiz qarab. Ya men to'g'rilamoqchi edim. Do'st yo'q, eski bu yerda do'st yo'q. Mayli, bilaman. Do'st yo'q deydi. Bitta do'stingiz bor, javor aka do'st. Mark bor, erkak do'st, do'stga do'st bor. Mark bor. Erkak bo'l. Fayzullo. Bu o'sha qaydagim kelmay qoldi. Beski mashinam tushirgizdan kelmay qoldi. Yeta olasizmi? Menga donam, yeta olasizmi? Yeta olaman. Mana off-road yo'ldan o'tmadim, chiqmadim, bilasan? Keldim, keldim o'sha ham. Sizlar? Yo'q, bos. Qulab bosga, rakastacha apaga nuqta ko'tarib turaman. Davay, davay, davay qizlar. Ikkita padrat uchini nechpir bo'lyapti, do'ni? Nimada? Ikkita padrat. Qodi bo'ldi. Ikkita padrat uchmi? Hammani urib-urib uchish. Ha, davay. Ya, unaqa. Mana derbi, unaqa derbi do'stlar, ko'ramiz. Faiz. Shunchalik zo'rmi yoki de prosta fortuna odammisiz? Yo, ko'ramiz. Yo, fortuna sermisan yoki shunchalik zo'rmisan? Ana fazi. Ne bo'la. Qarachi ketdi derbiga. O, ketdi suka bos. Do'stlar, biz derbiga yo'l olamiz. Do'stlar, bizda eng oxirgi shartlarimizdan biri bu derbi. Derbi raund bizda 3 raund bo'ladi va ekstradan demoqchiman. Turkchaga ketadi. Va bonus bitta raund bo'ladi do'stlar. Mana mamlakat qop havoda. Qancha bo'ldi? Mana kirasan turkchaga. Mana mamlakat qop havoda bo'ladi do'stlar, ko'rsam mana. Mashina ham. Ya bu yerda ikkinchi bo'ldi o'zgarmaydi. Shahar tashqarisi qolish kerak. Aydoniki? Ha? Turkchani qo'ygan videosi qancha bo'ldi? Prosmotr amaning. U bilmayman. Davay mana shu qorlikda qilamiz. Mana shu turursin, sirpanib davay. Sirpanib davay. Do'stlar tayyor bo'lsanglar. Yo'qora aka saning. Tayyor do'stlar. Yes, yes. Men javob qaraki. 1 2 3 ketdi derbi. Yo, to'g'ri men. Men yura olmay qoldim. Motor ochiq, mashina ochiqda, bos mashina ochiq. Ha, bilad. Boshdan. Boshda. Yo, bo'ldi. Bosh xatdan. Keyin bu derbiga joz kerak emas, eslatib qo'yay aytgancha. İyi, oy. Da, derbini göz kere. Kişiyle, torge torge oy. Valla, valla. Kesin, valla. Valla, valla. Sana cevabı ki. Derbi, paygeçiler dayanlar. Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cang, askerler. Askerler. Ben hemen sekir yürüttüm. Ne sekir yürüttüm aslında kanka? Korku yürüttüm kanka. Bırdırdı. Fight the fight, so fight, so fight. Yo, Yaxshi. Nakalin ya. Nakalin. Bugun sizlarga kengroq boshlaymiz. Bugun esa bir raundda hech kimga hech qanaqa pashada yo'q. Qarak saring. Hay. Jangchilar. Jangchilar. Askarlar. 1 2 3. Bilet qilib oldik. Boshdan boshla, boshla. Yo'q, boshdan boshla. Boshdan boshla. Tam o'zing tushib ketding. O'zing tushib ketding. Mana fazilaman. Ulgursan, ulgursan tushib ketasan fazilaman. Bestiga nimaga tushmadingiz? Ne, tushaman. Tushib ketdim Doni, rahmat. Akalin, akalin. Mana bu safar Doni yutdi. Qal yutganim yo'q ekan. Aytmadingizmi? Griza. Sen ikinci shot berib o'tdi fazilalar ekan. Ha, o'z birinchi edi bu. Kimsa ha o'zing tushib ketding, o'zing aniq ahmoqliging tufayli. Nakalin, nakalin. Yo.
İyi besik sal kaldı. Besik'e. Besik'e konulayacağın keti attı. Kore maşini ve sapsarık. Sapsarık saçları. Daha doğru. Ver besik ya. Ye ye ye. Ne işe? Bu o besik sarı kaldı. Yaşa! Dostlar, aşırı. Şimdi bu bu burası. Kengisi, kengisi last da, kengisi last. Lastovka. Lastovka. Ula dostlar, lastovi ise dostlar, lastovi ise koramız. Bırak kancı mı? Sana faydalı o? Davay da oynayın. Sana ne çok rakam? Partan otu kim olar? 1, 2, 3, gitti. Ya hamı kim olgan? Hamı sekinleşken o, yakınlaşıyor. Hamı sekin, hamı kim? Ne kelin, ne kelin? Ooo! Ooo! Tutaş, taktırlar. İyi besi kaç kiki buldunuz? Fazanı vurayım, fazanı. Kalk, videonu mavşan için oylayman ki. Yani başlayın besi. Yok, başlamayın, oylayman ki. Oşan için bana yarın bir mette. Başına, spawn kalıp baştan. Yarış git! Yarış git! Yaxşı! Yaxşı besti ki. Yo yo, buldu buldu dostlar. Ya birlik ettim önce. İkidim başına, iki madde yani profuk oldu. İyi, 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 iyi. Bileee. Dane var, dane var. 15 gün orka gir. 15 gün orka gir. Abbas yüksene leken yüttüğün önce Abbas hamaslı. Sanki... Sanki Abbas yüksene bakarsan... En kota soğanımız var. Fazil'in oyun gece oynatı oramız. Besti çıkıt! Buldu. Oğlum. Tabrikliyimiz, tabrikliyimiz. Abbas sana YouTube'u. Rıcvatlılık, uçurasını, uçurasını. Kolin Kolin apoy Abbas kevimde. Katın apoyuz? Kol apoy Abbas kevimde. Oğam, canım. Yo, dostlar, albatta. Videoslar yoktu yan bitirme dostlar. Kendi videolarız kuruşunca hayır. Bugün bana maşgur diyelim. Benim için Lamborghini ile de bugün bize poi yakıldık. Kengize var. Bezotka kanalda cüddayem Imbovis çıkadı. Bütün şakar boyla. Birinci ritüodan mitildi. Dostum, boom bo'ladi. Bo'lmasa keyin video topdi hammaga, like bosinglar. Aynen.